Bormayman xotingina, bormayman. O'zi qo'limdan tushib ketsin de. Uyga kirsam urasan, bormayman man. Uka, Ye, opam keldi. Kelin. Xaloskorim, opajonim keldi. Ha, endi opam keldi, urolmaysan. Opangiz ketsin, keyin gaplashaman siz bilan. Keling, opa. Yaxshi keldingizmi, opa? Ha, yaxshi. Opam keldi, endi xotini gazini beradi. Abi, hamsoyalardan eshityapman, ukam urib yurgan ekaningiz. Ay, yo'q, odamlar quloq solmay ko'rolmaslik ketadi. Yo'q, opajon, yo'q, tavba deng. Qarangda, biz erga tegib ketgan bo'lsak ham tirikmiz. Hali o'lganiga yo'q. Voy, Xotin qo'limdan tushib ketdi. Opa, qo'llardan tushib ketdi. Ha, zarari yo'q, yaxshilik. Yo'qchilik. Mayli, tinch o'tiringlar, men ketdim. Opa, yana 1-2 soat o'tiring qani. Jiyanlaring o'qishdan qaytibdi, ovqat-paqotim qilay borib, sog' bo'l. Opa, to'xtang, ketmang. Siz biling. Dadasi, Ha, xotin. yo'lani men sinab deysiz? Yaxtilik. Ha? Xotin.